orqasida yurib ketavertirman o'zimcha endi janjala nima bo'lsa endi urushamiz deb. Lekin jim turib birinchi hayolimda endi o'ylab o'tirman, uni qaynonamga aytmadim. Kirsa endi karislar uslubi urush uslubi qanaqa ekan. O'zi o'zbeklar bilasizlar, men bo'lsam haqqimni haqlashamanda, ur tep och biqiniga haqqingga haqla, sochini yul deb shunaqada endi karislarda qanaqa ekan. Birinchi orqada jim o'tiraman, qaynonamni urush uslubini ko'rib, keyin o'zim taktikalarimni qo'llayman deb xayolda nimalar bor o'tiribman. Keyin qaynonam eshikdan kirmas shang'illab ketsalardi. Ha, bo'ldi dedim. Karislar ham o'zimizdan qolishmaykan deb men ham boshladim bu tarafdan. O'qituvchilar hayron, har tarafga qaraydi. Bu ikkov qayerdan keldi deb. Xullas boshimizga ko'rib janjal, shang'illab hech kim indamadi bizga. Biz o'zimiz baqir-chaqir endi keyin oxiri sekingina kelib bitta o'qituvchi nima gap, onaxon baqirib gapirmanglar, bu yoq maktab, bu yog'i janjal qilmanglar. Birinchi yaxshi nimada tushuntirib aytsanglar ham bo'ladi. Yomon agar iloji bo'lsa o'tirib gaplashaylik, kelinglar deb o'zini xonasiga olib bordi. Keyin ichimdagi havaslar hammasi o'lib ketdi-da. Endi men nima xayolda bordim, nimalar bo'lib ketdi. Baribir yaxshilik bilan yaxshilikcha hal qilib yuborishdi. Erim aytantak madaniy holatda bizga tushuntirib yuborishdi. Endi qaynonam bilan mening madaniy urushishim boshqacha-da. Ular madaniy urushi, tushuntirishi boshqacha ekan. Xullas, bu kunlikcha yaxshi. Ertaga ham ko'ramiz. Agar mabodo yana bir yomonroq ertaga ham yaxshi bo'lmaydigan bo'lsa, yana ishtonimizni chakalab boramiz maktabning oldiga. Qaynona kelin.